Şiva, Markezi Osiyo'nun en kadim şaharlardan biri. Orta asırlardaki kudretli Xorazm devletinin poytaxtı. Afsanalarga göre, bu yerda otashparastlikning asosisi Zaratustra dünyaya kelgan. Xiva shuningdek bütün Xorazm sharqining eng qadimiy va madaniy mintaqalaridan biri sanaladi. Uning yaratilish tarixi uzoq o'tmishga borib taqaladi va bu yurt haqida afsonalar ko'p. Пророк Ной, а когда был всемирный потоп, butun dunyoni suv bosganda Nuh payg'ambarning 3-ta o'g'li bo'lgan ekan. Shunda xalq 3 qismga bo'linib, 3 tarafga yo'l olgan. Nuh payg'ambarning o'g'illaridan biri Som Qoraqum orqali uzoq sayohat qilib, yaxshi suv havzasi va mazali suvga ega bo'lgan bir joyda to'xtaydi. Ushbu havza Xeyvaq deb atalgan. Uning atrofida Som to'xtaydi va tunda tush ko'radi. Tushida uni 300 ta gulxan o'rab, uni qo'rshab olganini ko'radi. Ertasi kuni u donishmandlarni chaqirib, tushini so'zlab bergan. Donishmandlar bu yaxshilik alomati ekanligini, ular to'xtagan joy yaxshi yerligini va Tangrining o'zi ularning bu yerda qolishligini xohlayotganini aytgan ekan. Mudrisi сказать, что это благородная земля и Бог хочет, чтобы мы здесь остановились. Arxeologlar Xivaning yoshi kamida 2500-2700 yil deb hisoblaydi. Shaharda muhim madaniy ahamiyat kasb etuvchi o'ziga xos arxitektura yodgorliklari saqlanib qolgan. Ularning ko'pchiligi Ichan qalada joylashgan. Ichan qala, ichki qala, qo'rg'on deb tarjima qilinadi. Ichan qala maydoni 26 gektarni tashkil etadi. Shahar paxsa devor bilan o'ralgan. Uzunligi 2000 metr, aniqrog'i 2200 metr. To'rt tarafida 4 ta darvoza bor. Bizgacha yaxshi saqlangan Ichan qalaning me'moriy tuzilishiga qarab, uni qadimiy sharqning barcha qalalari uchun xos bo'lgan qoida bo'yicha qurilgan degan xulosa kelish mumkin. Shaharning asosiy qismi siyosiy va amaliy markaz bo'lib xizmat qilgan. Shahar atrofida esa Rabot deb ataladigan savdo va turar joy mavzelari joylashgan. Devorlar ham oddiy emasdi. Ular kengligi 30 metrgacha yetadigan g'ov ustida turgan. Devorning kengligi esa yuqori qismda 4-5 metr, pastki qismda 7 metrgacha yetgan. Balandligi 7-8 metr, ba'zi joylari 9 metrgacha. Juma masjidi Ichak qalaning eng qadimiy inshootlaridan biri sanaladi. Bir qator yozma manbalarga muvofiq, masjidning hozirgidek saqlangan holatdagi yaratilish tarixi 10-11 asrlarga borib taqaladi. Ammo ilmiy tadqiqotlar masjid yuqoridagi sanalardan ancha oldinroq qurilganini taxmin qilishga imkon beradi. В центре всегда было культовое место. Markazda har doim ibodat qilish joyi bo'lgan. Bu har qanday shaharning tarixiy qonunlari. Xiva bundan mustasno emas. Bu yerda ham ibodat joyi aynan shahar markazida joylashgan. Ayni paytda bu juma masjidi. Ammo biz islom dinini 8 asrda qabul qilganmiz. Shahar esa 2500 yoshda. Bu yerda bir paytlar qadimiy ibodatxona bo'lgan bo'lishi mumkin. Masalan, otashparastlar ibodatxonasi. Buni hech kim istisno qila olmaydi. Juma masjidi o'z rejasi va tashqi ko'rinishi bo'yicha islom me'morchiligida qabul qilingan an'anaviy ibodatxonalar shakllariga o'xshamaydi. Unda peshtoqlar, gumbaz, galereyalar va ichki saroy yo'q. Gumbazlarni esa 10 asrdan boshlab turli davrlarda o'rnatilgan yog'och usullar tutib turibdi. Общее количество здесь колонн 213 колонн. 213 колонн, которые поддерживают вот этот... Ustunlar umumiy soni 213 ta. 213 ta ustun ushbu to'liq majmuani tutib turadi. Ulardan 59 tasi ko'rib turganingizdek yangi. Avariya holati sababli vaqti kelib ustunlar o'zgartirilgan. 59 ta yangi ustundan qolgani 10 asrdan 19 asrgacha bo'lgan vaqtda qo'yilgan. Начиная с 10-го вплоть до 19-го века. Ishonchliligi va uzoq vaqt xizmat qilishi bilan
sizge malum material qayraqoshdan ishlangan usullar ko'proq uchraydi. Daraxtlarning boshqa turlaridan tayyorlangan usullar ham bor. Juma masjidining barcha usullari bezab turgan filigran o'ymakorligi olimlar va san'atshunoslarda katta qiziqish uyg'otmoqda. Bizda, ya'ni Xivada hozir ham yog'och o'ymakorligi mavjud. Shunday maktab bor. Har bir maktab o'ziga xos uslub, yo'nalishga ega. Shuning uchun bir xil bezakli usullarni ko'rmaysiz, chunki har bir maktab o'z uslubi, yo'nalishda ishlaydi. Shu bo'yicha ular har xil. Juma masjidi ro'parasida musulmonlar uchun muqaddas bo'lgan yana bir joy mavjud. Bu Xorazmning milliy qahramoni, faylasuf, shoir va qo'rqmas jangchi Pahlavon Mahmud maqbarasi. U 1326-yilda qazo qilgan. Uning qabri ustidagi muhtasham maqbara esa bir necha asrdan keyin qurilgan. Maqbara Dongdor polvon Bahodir Pahlavon Mahmud sharafiga 19-asr boshlarida Xiva xoni Muhammad Rahimxon 1 tomonidan qurdirilgan. Ushbu maqbara qurib bitkizilgach, xon o'zini ushbu inson qabri yaqiniga dafn qilishlarini vasiyat qiladi. Pahlavonni muqaddas avliyo sifatida hurmat qilishgan. Avliyo aziz inson, odamlar va Parvardigor o'rtasidagi vositachi degani. Pahlavon Mahmud Xiva avliyosi deb hisoblanadi. Xivaning ko'plab xonlari daxmasiga aylangan maqbara musulmonlar ziyorat qiladigan joyga aylandi. Ichan qaladagi qadimiy me'morchilikning eng mashhur yodgorliklaridan biri Kalta minor bo'lib, qisqa minor degan ma'noni bildiradi. Shu davrlarda yashagan o'zbek tarixchisi Ogohining yozma manbalarida ushbu obidaning ko'k minor degan nomi ham keltiriladi. Buni ham yashil, ham moviy minora deb tarjima qilish mumkin. Qurilish yakunlanganida minorani shunday atash qo'yilgan. Ushbu minora to'liq qurilmagan. Poydevoriga qarab buni anglash qiyin emas. U qurilganidan so'ng butun musulmonlar olamida eng baland minoraga aylanishi kerak edi. Ayni paytda balandligi 29 metr. Ammo g'oyaga ko'ra minora balandligi taxminan 89-92 yoki 90 metr bo'lishi kerak edi. Kalta minor qurilishi 1892-yilda boshlangan bo'lib, bu paytda Xiva xoni Muhammad Aminxon bo'lgan. Ammo 3 yildan so'ng ushbu ulkan inshoot qurilishi to'xtab qolgan. Nega? Shu o'rinda bir qator taxminiy fikrlar mavjud. Afsonalardan birida aytilishicha, binoni qurayotgan usta hukmdorning qizini sevib qoladi va buning uchun xon tomonidan qattiq jazolanadi. Shuningdek, bino nega yakunlanmagani masalasida olimlar haqiqatga ancha yaqin bir rasmiy ma'lumot keltiradi. Tarixiy faktlarda shunday deyiladi. 1853-yilda turkmanlar qo'zg'olon ko'targan. Ushbu minorada qurilish ishlari ketayotgan 1855-yilda Xiva hukmdori qo'zg'olonni bostirish uchun turkmanlar ustiga yurish qiladi va shu qo'zg'olonda hukmdor o'ldiriladi. Shu sababdan qurilish tugallanmay qolgan. Uning o'rniga kelgan Said Muhammadxon inshootni oxirigacha qurib bitkaza olmasdi. Chunki urush harakatlaridan keyin xazina bo'shab qolgan, qurilishga yetarli mablag' qolmagandi. Kalta minordan tashqari, Xiva hududida yana 15 ta minora saqlanib qolgan. Har xil davrlarda qurilgan ushbu minoralar hozirda shahar qo'rxonada arxitektura landshaftining ajralmas qismiga aylandi. Minoralar qurilishi aynan savdo bilan bog'liq. Chunki O'rta Osiyo hududining ko'p qismi cho'ldan iborat va karvonlar suv qidirishga to'g'ri kelgan. Suv havzasi borligini ko'rsatish uchun ko'pincha shunday joylarda baland minoralar qurilgan. Bunday binolar minora deb atalgan. Minora so'zi aslida arab tilidan olingan. Mayoq, mashal ma'nosini bildiradi. Minoraning 1 darajali vazifasi qayerda suv havzasi borligini ko'rsatish. 7 asr oxiri, 8 asr boshlarida arablar kirib kelib, islom dini joriy qilingan va minoralardan yana bir maqsadda foydalana boshlangan. Odamlar namozga chaqirilgan.
Ötken əsr başlarında qurulgan İslam Xoca minorası Xivanın en baland minorasiga aylandı. Haqiqatan ham bütün Orta Asiya hududida faqat bitta bino ko'lami bo'yicha undan kattaroq. Bu Turkmenistondagi Qutlug' Temur minorasi. Minaret является, по мнению многих гостей нашего Шахрымыздын көплөп мехмонлары фикрига көрө, минора шарқдагы эң чыройлысы. Balandligi, kengligi va qurilish mukammal chiqqan va kamchilik topa olmaysiz. Bir asrdan ko'proq vaqt o'tgan bo'lsa ham, hozirgacha birorta ham g'ish qulab tushmagan. Mayolikaga shikast yetmagan. Umuman olganda, barchasi ideal holatda. Хотя уже прошло более века. Minora to'liq majmuaning bir qismi sanaladi. Unga Islom Xo'ja masjidi va diniy maktab madrasa kiritilgan. Bu yerda ta'lim bir nechta tilda olib borilgan. Vazir unda 20-asr boshlarida kerak bo'ladigan bir qator fanlar bo'yicha mutaxassislar tayyorlashni rejalashtirgan. Вот он сам лично спонсировал молодые хивинцы, чтобы они уехали за границу. Xorijga chiqishlari, u yerda ta'lim olishlari, qaytib kelib olgan bilimlarini boshqalarga ham o'rgatishlari uchun shaxsan uning o'zi yosh xivaliklarga homiylik qilgan. Misol uchun İnjinerlik, arxitektura, sanat va boshqa yo'nalishlarda. Masalan, uning hokimiyatida Fransiyada, asosan Rossiyada, Peterburgda tahsil olib kelgan yigitlar bor edi. Ular orasida hatto juda taniqli shaxs, birinchi o'zbek fotografi, o'zbek kinematografiyasi asoschisi Xudoybergan Devonov ham bo'lgan. Xudoybergan Devonov. Первый узбекский фотограф, основатель узбекской кинематографии. İçen qalanın üçbü qismi baland binora sifatida ko'zga tashlanmaydi. Ammo bu bilan uning ahamiyati kamaymaydi. Üçbü saroy aslida shahar ichidagi shahar, mustahkam makon. Yaratilgan paytidan boshlab asrlar davomida shu yerdan turib Xiva hukmdorlari davlatni idora qilgan. Qo'qni ark tarjima qilinganda qadimi qo'rg'on degan ma'noni bildiradi. Он был построен самый первый вот в Хиве. Сейчас его некоторые фундаменты. У Хивада ең бірінші болып құрылған. Хозірді оның пойдевары ва айрым қысымлары 6-ші асырдан бері сақланып келеді. Бошқа қысымлары кейінірақ бірнеше бар қайта құрылған. Бұнға харби харекатлар сабап болған. Сарай 3 қысымдан ибарат. Біріншісі қабыл қыладыған жой. Хүкімдар бұл жерде фуқараларны, ахолыны қабыл қылған. Ikkinchisi mehmonxona. Bu yerda Xiva xonligi bir necha kunga tashrif buyurgan xorijlik mehmonlar, elchilar turgan. Uchinchisi esa Haram deb atalgan. Bu joy nomi arab tilidagi Al-Haram so'zidan kelib chiqqan bo'lib, taqiqlangan joy degan ma'noni bildiradi. Ya'ni u yerda Xiva hukmdorining oilasi bo'lgan. Xonning butun oilasi va Xiva hukmdori saroyining ushbu qismida yashagan. Taxminiy fikrlardan biriga ko'ra, Ichan qala shuningdek Xiva shahri qala sifatida paydo bo'lishi aynan shu yerdan, ya'ni hukmdorlar qarorgohidan boshlangan. Dastlab bu kichik karvon saroy bo'lgan, keyin mahalliy me'morchilikning o'ziga xos qonun va an'analari bo'yicha qurilgan ulkan saroy majmuasiga aylangan. Bizda umuman Xorazm hududida o'tmishda ham shuningdek ayni paytda ham an'anaviy milliy ayvonlar qurilgan va qurilmoqda. Mana bu to'liq majmua bu xivacha yoki xorazmcha an'anaviy yozgi ayvon deb ataladi. Bu yerga quyosh nuri tushmaydi, har doim soya salqin bo'ladi. Shimoldan har doim sovuq shamol oqimi esib turadi. An'anaviy ayvonning yuqori qismi uni o'ziga tortadi. Devordan esa shamol pastga qaytadi va yana yuqoriga ko'tariladi. Shu tariqa havo aylanadi. Bu bizning an'anaviy ayvon. Ularni siz hozir ko'rib turgan ustunlar ushlab turadi. Bir necha marta qayta qurilgan Qo'qni ark hozirgi qiyofasiga 17-chi asr oxiridayoq erishgandi. 100 yildan so'ng u ichan qaladan baland devor bilan ajratilgan. Shuningdek, siyosiy markaz uchun kerakli barcha belgilarga ega bo'ldi. Bu yerda oliy sud, qabul qilish zali, haram, zarbxona, idora va masjid joylashgan. Ko'rib turganingizdek, masjid chiroyli keramika bilan bezatilgan. Keramikaning ushbu turi mayolika deb ataladi. Juda kichik parchalardan ishlanadigan mozaika ham bor, ammo bu mozaikaning o'lchamidan farq qiladi. Qoshinga o'xshaydi va ushbu nafis keramikaning 85% ini siz hozir ko'rishingiz mumkin.
Hükümdarlar qarorgohiga kirish oldida maydon bor. Bu yerda harbiy namoyishlar va dabdabali ko'riklar o'tkazilgan. Bundan tashqari bu yerda ko'p asrlik tandirlar, peshlar saqlanib qolgan bo'lib, unda O'zbekiston va Sharqning ko'plab davlatlarida non yopiladi. O'rta Osiyoda o'rta asrlarda 3 ta davlat bo'lgan. Xiva xonligi, Buxoro amirligi va Qo'qon xonligi. Va ularning har birida non boshqasinikidan ajralib turgan. Ya'ni Xiva xonligining noni turkman yoki Buxoro amirligi yoki Qo'qon xonligi nonidan farq qilgan. Eng keng tarqalgani bu Xorazm yupqa obi noni. Bizda uni safar kulchasi deyishadi. Chunki bu yerga karvonlar, savdogarlar kelganda nonni zaxira qilib olishgan. Bu non bir hafta davomida aynib qolmagan, yaxshi saqlangan. Shuning uchun ham u O'rta Osiyoda ancha mashhur bo'lgan. Haqiqiy o'zbek taomlari nafaqat Markaziy Osiyoda, balki boshqa joylarda ham bilishadi. Ko'pchilik sayyohlar mamlakatga nafaqat madaniy, balki gastronomik taassurotlar uchun ham keladi. Desak xato bo'lmaydi. Ularning ko'pchiligi xalqning azaliy pazandalik sirlarini o'rganish va ularni o'z vatanlarida tarqatishni xohlaydi. Non qilishni o'rganyapman. Xamir cho'ziladi, kichkina qilib olinadi, keyin yasaladi. Because if you don't stamp, then the bread it became like it's not flat. Bu juda muhim, chunki yasash nonning shishib ketishiga yo'l qo'ymaydi. Tandirda kuyib ketmasligi uchun non yuzini suvlash kerak. You can attach it better to the tandoor. Why tandoor? That's a question I don't know. Men yashaydigan Italiyada pech boshqacharoq. Bu an'analar bilan bog'liq deb o'ylayman. I think it's about tradition. And then you can see there she has water. Siz ko'rib turgan non yuzini suvlash u oshib ketmasligi uchun qilinadi. You have to put the water on the nan so it's not doing the bubbles. And do you want to know what's in nan bread? It's flour. Masalliqlarga kelsak, unda sut, un, tuz, suv va ozgina o'simlik moyi bor. No water, you know water. And you put oil. Eleonora Xivaga Sitsiliyadan kelgan. Bu yerda u O'rta Osiyo taomlari bo'yicha bilimni oshirmoqchi. Shu bilan birga O'zbekistonning qadimiy obidalari ham uni befarq qoldirgani yo'q. Every time you take a step, it's similar like arxitektura Rimdagi kabi hayratga soladi. Har safar biror joyga borsam, nahotki Marco Polo qadami yetgan savdo karvonlari o'tgan buyuk ipak yo'lida bo'lsam deb o'ylayman. XIX asrning birinchi yarmida Xivaning ijtimoiy, savdo va siyosiy hayoti o'zgarishlarni boshdan kechirdi. Bu Alloh Qulixon davrida sodir bo'ldi. Aynan u shaharda yalpi qayta ta'mirlash ishlarini amalga oshirdi. Yangi saroy, tosh hovli qurilishi haqida buyruq berdi. Этот дворец был построен по приказу Хивинского хана Алла Кулихан. Алла Кулихан правил его. Ushbu saroy Xiva xoni Alloh Qulixon buyrug'i bilan qurilgan. Alloh Qulixon Xiva xonligini 19. asrning o'rtalarida idora qilgan. Bino shaharning sharqiy qismida joylashgan. Shaharning sharqiy qismi asosan savdo maydoni bo'lgan. U yerda bozorlar, do'konlar, hunarmandlar va karvonsaroylar bo'lgan. Magazini, i suder remeslniki, i karvonsaray. Tosh hovli saroyining qurilishi 6 yil davom etadi. O'sha paytlardagi Xorazmning qudratiga qarab fikr yuritadigan bo'lsak, bu muddat ko'p, ammo vazifa murakkab edi. Loyihada 3 qismdan iborat bo'lgan ulkan majmua qurish ko'zda tutilgan. Bular: mehmonxona, toshki dirz zali, arzxona, hukmdor qabulxonasi va haramxona, xonning shaxsiy uyi. Tosh hovli saroyi 1832 yilda Alla Qulixon tomonidan qurdirilgan. Tosh hovli saroyi asosan 3 ta katta hovlidan tashkil topgan: mehmonxona, arzxona va haram hovlisidan.
Biz hazır aynan mana şu haram havlasını kuzatıp tutmaz. Haram sözü Arapça sözden olingan bo'lib, nomahram kirishi mumkin emas. Begonalarning kirishi taqiqlanadi degan ma'noni bildiradi. Çünkü bu sarayda Alloh Qulxon o'zining 4 ta nikohli xotini va 40 taga yaqin kanizak qizlari bilan yashagan uylari. Qolgan 4 tasi 4 ta nikohli xotinininki. Ya'ni shariat bo'yicha 4 ta xotinga ruxsat berilgan. Qachonki tenglikda, bir xillikda olib borsang, birini biridan kam ko'rmasang, birini biridan ortiq ko'rmasang deb. O'shuning uchun ham 4 ta xotiniga ajratilgan xonalar, ayvonlar mana alohida-alohida ko'rsatilgan. E'tibor bilan qarasangiz, ayvonlarimiz bir xil tekislikda, bir xil kattalikda. Fakat bitta birinchi ayvonimiz qolgan 4 ta ayvonga nisbatan balandroq, kengroq qilib qurdirilgan. Ko'plab tadqiqotlarga qaramay, hozirgacha olimlar haram hovlisini bezab turgan plitka, qoshin tayyorlash sirlarini ocha olgan yo'q. Mana 200 yil bo'libdiki, ularning na tusi, na jilvasi va na boshqa sifatlari o'zgargan. Mana bu ko'rib turgan koshilaringiz Abdullajin lakabli usta tomonidan ishlangan. Ustaning ismi Abdulla lakabli jin. Jin lakabini ham olishiga sabab bu usta o'zidan shogird qoldirmagan va bularni tarkibini hech kimga aytmagan. Hozirgi kungacha noma'lum bo'lib kelyapti bularning tarkibi nimadan ekanligi. 3-chi yilga qaraydi, lekin Abdulla jin tomonidan ishlangan mayolikalarimiz hozirgi kungacha o'z holatini, o'z rangini yo'qotgani yo'q. Bular yaqin-yaqinda qilindi. Mana ko'ryapsiz, ranglari, naqshlari baribir bir-biriga o'xshamaydi. Farq qiladi. Hukmdor va uning shaxsiy uyi. Haramxonadan keyin mehmonxona, qabul qilish saroyi qurilgan. Saroyning bu qismida Alloh Qulixon eng hurmatli mehmonlarni qabul qilgan. Masalan, qo'shni davlatlar rahbarlari, elchilar, shuningdek boshqa davlatlardan rasmiy delegatsiyalar. Bundan tashqari bu yerda hukmdor va uning mehmonlari uchun artistlar, raqqosalar va mashhoqlar tomonidan chiqishlar uyushtirilgan. Tosh hovli saroyi Xorazmda madaniyat, iqtisod va siyosat eng gullagan davrda qurilgan. Alloh Qulixon hukmronligi davrida uning davlati qudrat cho'qqisiga chiqadi. Ichan qala esa buyuk ipak yo'li yo'nalishida eng asosiy va rivojlangan shaharlardan biriga aylanadi. Его даже назвали за то, что он делал arxitektor. Uni hattoki qilgan ishlari uchun me'morxon deb atashgan. Chunki u ko'plab inshootlar qurdirdi, qayta yangiladi. Uning boshqaruvi davrida İçki şahar kengaydi ve aholi uchun shahar muhitini yaratish kerak bo'ldi. Çünkü aholi qo'lida ham pul bor edi. Ular biznes bilan shug'ullangan ve chekka qishloq joylarda yashashni xohlamagan. Ya'ni не хотели жить где-то в пустыне, где-то в деревне. Shunisi qiziqki, Ichan qala shahar qo'rxona maqomiga ega bo'lishiga qaramay, hozir ham u yerda aholi istiqomat qiladi. Uning hududida 3000 dan ortiq aholi yashaydigan uylar saqlanib qolgan. Ulardan ko'pchiligi bu yerda ishlaydi. Masalan, Matyoqubov qo'rchoq yasash bo'yicha usta. 1-chi yildan buyon endi 27-28 yillar bo'lib qoldi. Shundan buyon shu qo'rchoqchilik bilan shug'ullanaman. Har xil formalari bor, har xil ko'ylaklar mana shultdan nima qilib tikamiz. Mana Xudoga shukr, mana turistik joyga mana mehmonlarimiz kelyapti, bog'chalarga olishyapti, sayyohlar chet ellardan kelib sotib olishyapti. Matyoqubning so'zlariga ko'ra, faoliyatini boshlaganidan beri uning qo'g'irchoqlarini dunyoning turli davlatlariga olib ketishdi. Yillar davomida har kunlik amaliyot kishini qo'g'irchoq bos ustaga aylantirib yuborar ekan. Bitta o'yinchoqni yasash uchun bir necha daqiqa kifoya, deydi usta. Hamma joydan bor mehmonlar, shu mehmonlarga mana qo'g'irchoqlarni sotyapmiz, yasab. Har xil ko'ylaklar, shu tarixiy, milliy shapkalar mana, milliy eski ko'ylaklar, shularga mos qilib tikib, yasab, har xil ertaklarga mos qilib yasab kelyapmiz qo'rchoqlarimizni. Tarixiy joyda joylashgan mana xivamiz. Butun dunyoga tanilyapti. Bir necha asr davomida qurilgan va O'zbekiston xalq tomonidan asrab-avaylab saqlangan qala inshootlari va saroylar, masjid va madrasalar,
makbaralar, minoralar ve karvonsaraylar ichan qalani dünyada betakror bo'lgan o'ziga xos shahar qo'riqxonaga aylantirgan. UNESCO'ning jahon ahamiyatiga molik madaniy obidalar ro'yxatida Xiva dunyo sivilizatsiyasining katta o'chog'i va Buyuk Ipak yo'lidagi eng muhim markazlardan biri sifatida alohida o'rin tutadi.